میزنم شیرین سوزلی آنم قلب نوردیک تازه گزل آلم پایزلی قره کزلی آنم قیده یرسم ایزلرم گه باقم عزیز آنم شیرین سوزلی آنم قلب نوردیک تازه گزل آلم آی یوزلی قره کزلی آنم قایده یرسم ایزلرمگه باقم آنه قلب دنیالرنه بزن سمالرده کزن مالم دیده آنه مالم سندیر آنه حیات بردین منگه عزیز آنه آنه دایم یشر آنم گلدی گشنر خویاش کب یانر یانر آنه آنم گلدیک یشنر قویاش کب یانر یانر آنم Tug'ilgan kun deb sekin o'tirasiz, yotganingiz. Mana siz tug'ilgan kuningiz. Sizda iloj bo'lsa bir sumka nimadir bo'lsa, o'sha ichidan chiqazib bersangiz ham yaxshi bo'lardi, gullar. Bo'l, o'sha ishtosimisiz? Skor mashinasi bilanmi? Ha. Uchalov enjoyli. I shu joyda ashullar ketayotganda siz bilan ortasi narik padesdan chiqib kelasiz. Turibdi bular. Tushunmadim, nima qilyapsiz? Uyalmaysiz, nima qilasiz? O'chiroq ovozingizni. Hopiz, o'chir. Nima qilasiz? Samo betta bo'lsin. Tras qo'ldan tortib, olib ketyapti deysiz. Shu avtomatikki ona aytadi, "Men bolam to'xtat. Qolganlarni qilmaysizlar, kelmaysizlar qolgan turganlar. Siz nima tortib, dur. Xonada gaplashamiz sen bilan. Yur bu yerga. Uje kin, men tug'ilgan kunim bugun ko'rmayapsizmi? Hech o'tsa kin. Mali buni ichida gul turadi. Mashhur opa mali buni ichida oldida. Yugurib borib gulni olib kelib sovg'a qilasiz onaga. Gulni sovg'a qilasiz, san'atkor yoniga turasiz. San'atkor yoniga. Tabriklaymiz!